assalomu alaykum aziz yirdoshim kanalimizga xush kelibsiz bugungi videoyimiz ko'p ayollar savol bergan nima uchun kesarchak kesish usuli bilan tug'ilgansiz o'zi asli nimaga kesarchak kesish usuli qo'llaniladi qaysi tug'ruq yaxshi tabiiy tug'ruqmi yoki kesarchak kesish usuli bilan tug'ish shularni inobatga olgan holatda bugun kesarchak kesish kimlarda qo'llaniladi va kesarcha kesish usulidan keyin qanday qilib ayol kishi o'ziga e'tiborli bo'lishi kerak va kelasi videoyimda men kesarcha kesish usulidan keyin qanday qilib qayta homilador bo'lish to'g'risida ma'lumot berib o'taman birinchi o'rin o'zimga qiziqqan ayollarimiz nima uchun siz kesarcha kesish usuli bilan ya'ni kesera usuli bilan tug'ruq jarayonini amalga oshirdingiz deydigan ayollarimizga menda birinchi va ikkinchi farzandlarim kesar chekish usuli bilan bo'lganligi uchun ham uchinchi homilam tabiiy holatda planirov deymiz ya'ni planlashtirilgan rejalashtirib operatsiya qilinadi va bachadonda bir emas ikkita chandiq bo'lganligi uchun bu judayam xavfli hisoblanadi tabiiy tug'ruq umuman mumkin emasm siz istaganingiz bilan xohlaganingiz bilan o'zim tug'aman deb turib olganingiz bilan shifokorlar sizga ruxsat berishmaydi to'g'ri sizda oz ozdan to'lg'oq kelgandan keyin to'lg'oq kelib boshlagandan keyin darhol siz operatsiyaga olinasiz chunki siz o'zingiz tug'moqchi bo'lsangiz kuchli kuchanch kelgan holatda sizda mana shu kuchanch birgalikda bachadondagi chandiq ochilib ketishi mumkin mana shuni inobatga olgan holatda sizni va bolangizni salomatligingiz xavf ostida qolishi uchun ham mana shu xavfdan sizni qutqarish uchun ham sizda operatsiya usuli tabiiy holatda qo'llaniladi birinchi homilamda esa eng birinchi o'rindagi demak menda kesirchak kesish usuli nima uchun qo'llanilgan chunki menda yo'ldosh uzilish holati kuzatilgan yo'ldosh ko'chish yo'ldosh erta ko'chish holati kuzatilgan va oz ozdan birinchi o'rinda qon ketib boshlaydi ana undan keyin xuddi месячный hayz kelgandak ko'p qon keta boshlaydi mana shunday holatda sizda hech qanaqangi tabiiy tug'ruq amalga oshirilmaydi agar siz yo'q men o'zim tug'aman deydigan bo'lsangiz bu holatda farzandingiz nobud bo'lishi mumkin chunki yo'ldosh uzildi degani bu bolangiz tashqi hayotdan uzildi degani ya'ni bolangizga havoni ham yetkazib beradigan mana shu yo'ldosh hisoblanadi sizga mana shu sizdagi oziq ovqatlarni tozalab bolaga kindigi orqali yetkazib beradigan bu yo'ldosh hisoblanadi nima yeysiz nima ichasiz umuman kislorod hamma hammasi yo'ldosh orqali yetib boradi hattoki dori darmonlar ham yo'ldosh tozalab yetkazib beradi lekin yo'ldosh uzilib ketdimi bu holatda albatta homila tashqi hayotdan uzildi degani shuning uchun ham iloji boricha mana shu bolaga birozgina bo'lsada havo yetib turganida zudlik bilan operatsiya usuli qo'llanilsa bu holatda bolangiz sog'lom tug'iladi bolangizni saqlab qolish imkoniyati tug'iladi A, bunda ham tezlik bilan operatsiyani o'tkazish kerak endi birinchisi kесервa bo'lgandan keyin ikkinchisi ham tabiiy holatda keсеrva usuli qo'llaniladi lekin agar siz besh yil to'rt yil saqlanib keyin homilador bo'ladigan bo'lsangiz homiladorlik jarayonida ham qorningiz u darajada katta bo'lmaydigan bo'lsa va yo'llar yaxshi ochiladigan bo'lsa bu holatda o'zingiz tug'ib olsangiz bo'ladi lekin chandiqlar tekshiruv ostiga olinadi to'g'ridan oldin chandiqlar yaxshilab tekshiriladi O'zi tekshiruvda agar chandiqlarda yupqalik sezilmaydigan bo'lsa chandiq qanday bo'ladigan bo'lsa avval xuddi shu holatda turgan bo'ladigan bo'lsa va chandiq atrofida chandiqda og'riqlar yo'q bo'ladigan bo'lsa unda o'zingiz tuqsangiz bo'ladi lekin chandiq kuzatuv ostiga olingan taqdirda chandiq yupqa bo'ladigan bo'lsa avvalgi kesirvadan qolgan chandiq sizda yupqa bo'ladigan bo'lsa va og'riqlar bo'ladigan bo'lsa bosib ko'rilgan taqdirda bu holatda sizga tug'ruq yo'l qo'yilmaydi tug'ruq tabiiy tug'ruq mumkin emas chunki tug'ish jarayonida chandiqlar ochilib ketishi mumkin shuning uchun ham tashqi chandiq emas ichki chandiq ochilib ketishi ehtimoli katta bo'lganligi uchun ham sizga tabiiy tug'riq amalga oshirilmaydi menda ham xuddi shu holat paydo bo'lganligi uchun ham chandiqda og'riqlar paydo bo'lganligi uchun ham ikkinchi homilam tabiiy holatda kesar chekizish usuli qo'llanilgan uchinchisi esa pachitonda bor emas ikkita chandiq bo'lganligi uchun ham kesar chekizish usuli qo'llanildi demak sizda yo'ldosh uzilib ketish holati kuzatilgan taqdirda demak kesar chekish usuli tabiiy holatda qo'llaniladi biz bilib siz bilib oldingiz endi agar siz farzandlaringiz egizak bo'ladigan taqdirda ham yoki sizda bola teskari keladigan taqdirda sizda kesirchak kesish usuli qo'llaniladi va toz suyaklari ochilmagan taqdirda bola haddan tashqari katta bo'lgan taqdirda ham sizda tabiiy holatda kesarchak kesish usuli qo'llaniladi ba'zan homila quruqlikda qolib ketish holati kuzatiladi mana shunday holatda zudlik bilan sizda mana shu operatsiya usuli qo'llaniladi endi kesalcha kesish usulidan keyin ayol kishi o'ziga haddan tashqari e'tiborli bo'lishi kerak chunki operatsiyadan keyin ayol kishi organizmi haddan tashqari nozik bo'ladi birinchi o'rinda ko'p qon yo'qotganligi uchun ham qon ko'paytiruvchi mahsulotlar ko'proq iste'mol qilish kerak va operatsiyadan keyin ham ayol kishiga qon ko'paytiruvchi dori darmonlar ukollar quyiladi albatta uyda ham siz qon ko'paytiruvchi dori darmonlar iste'mol qilishingiz kerak keyingi o'rinda sizda spayklar paydo bo'lish ehtimoli ham katta kesirchek kesish usulidan keyin keyingi o'rinda bachadonda endometrit yoki endometrioz paydo bo'lish holatlari ham kuzatiladi va endometrioz paydo bo'lish xavfi ham ortadi ayni kesrche kezish usulidan keyin keyingi o'rinda chandiqlarda yaxshi bitmay qolish va mana shu bitmay qolishlik natijasida u yerda yeringli ajralmalar paydo bo'lish holati ham kuzatiladi va buni xavf ham juda ham katta hisoblanadi keyingi o'rinda kesarchak kesish usulidan keyin ayol kishi shamollashlardan ham haddan tashqari ehtiyot bo'lishi infeksiyalardan ham haddan tashqari o'zini asrab yurishi tavsiya qilinadi keyingi o'rinda operatsiyadan chiqqaningizdan keyin sizda shifoxonani o'zida yeringlarni yeringlash holatlarini oldini oluvchi shamollashlarni oldini oluvchi va pachadonni yaxshi qisqartiruvchi ukollar tavsiya qilinadi agar sizga bunday ukollar quyilmaydigan bo'lsa qilinmaydigan bo'lsa albatta yozdirib olishingiz kerak ba'zi ayollarimiz aytishadi bilmagandim men bu bunday ukollar olmaganman ikkinchi homilam bo'lmayapti chunki menda har xil holatlar paydo bo'lgan deyishadi siz demak avval eshitmagansiz mana endi eshityapsiz bu holatda albatta salomatligingiz uchun ham ba'zan o'zingiz kurashishingizga to'g'ri keladi keserva usulidan keyin sut kelmaslik holatlari bu albatta tabiiy holat tabiiy tug'ruqda uh, ko'krakdan sut darrov keladi lekin kesirchik kesish usulida kamida uch kun kutishingiz tavsiya qilinadi keyin ba'zi ayollarimiz emizish jarayonida menda kuchli og'riqlar paydo bo'lyapti deyishadi bu ham tabiiy holat chunki emizish jarayonida sizda bachadon qisqarish holati kuzatiladi va emizish bilan birgalikda siz bachadoningizni ham qisqartirayotgan bo'lasiz shuning uchun ham sizda bachadon da birozgina chandiq bo'lganligi uchun bachadonda operatsiya usuli qo'llanilganligi uchun ham sizda og'riqlar bo'lishi bu tabiiy holat hisoblanadi bundan xavotir olmasangiz bo'ladi keyingi o'rinda kesarcha kesish usulidan keyin hayz qachon keladi hayz odatda 40 kundan keyin tabiiy holatda kela boshlaydi asosan kesar chekish usulidan keyin ming siz emizganingiz bilan sizda hayz siklingiz har doimgi holatda kelaveradi keyingi kesal chekish usulidan keyin qorinni bog'lash mumkinmi albatta siz hattoki 40 kun ham yechimasdan qoriningizni bog'lab yursangiz bo'ladi bu ham chandiqlar yaxshi bitishiga yordam beradi keyingi o'rinda siz shamollashlarni oldini oladi bachadonda shamollashlarni oldini oladi va siz tetik bo'lishingizga yordam beradi va qorin yaxshi kirishiga ham bu katta ko'mak beradi bugungi ma'lumotim ham sizga albatta foydali bo'ladi degan umiddaman bizni yana kuzatishda davom eting kanalimga obuna bo'ling va albatta doimo sog' va salomat bo'ling